Bolalar internetda Instagramda bitta qizni yonida o'ynatib qo'yib jikkillayaptimi? Hammasi hepim. Mana joyini kesib qo'yib yuboringlar Instagramga, o'sha hepimlar eshitsin shuni. Yonida bitta qizni olib likkillab olib Instagramga prosmotrni ko'ring. 300 ming, 500 ming, 700 ming prosmotr bo'lyapti. Bu nima degani? Shuni havas qilyapti qaysidir qizlar, qaysidir bolalar. Ha, yonida jippillayotgan qiz kim u? Axlat u. Axlat deydi bunaqalar. Ha shuni havas qilyapti. Bolalarni ko'ring. Qo'poqlar aytganda, orqasini o'ynatib o'yinga tushyapti, bir-biriga qosh uchiryapti. Erkakmisan sen? Ba'zi bir holatda ma'vizali to'ydan keyin borib o'yin qilyapsizlar ekan. Nima sizlarga ermak bo'lib qoldim ma'viza? Men necha joyda aytayapman, agar shuna to'y bo'lsa, mana aytaman men to'yga. Agar mana ma'vizamdan keyin borib jippillab o'yin qiladigan bo'lsa, meni vobshim aytmanglar undan to'yga. Bu ma'viza sizlarga erima emas bu. Bu ma'viza sizlarga bir odat, hali bir keyin ma'viza qilib qo'yaylik deydigan narsa emas bu. Qandoqki hozir yomon buni qilib bo'lmaydi degan gapni eshitib, hali sovumay turib, 15 minutdan keyin borib olib shu ishni qilyapsizlar. Nimasi bu? Qandoq tushunish mumkin buni? Xo'p. Odatda doktorga qo'l siltasiz, sog'lig'ingizda battar bo'lasiz. Arxitektorga qo'l siltasiz, qurilishingizda battar bo'lasiz. O'sha arxitektor gapiga kirmasangiz, o'sha uyingiz bosadi, o'shan tayda o'z qolib ketasiz. Endi dindan gapirgan domlaga qo'l siltasiz, oxiratingizda battar bo'lasiz. Menga qaramang, meni yomon ko'rarsiz balkim. Qachondir nito ko'rish qo'ygandir men, xo'p. Nimadir endi bilmayman endi. Mani yaxshi ko'rish chart narsa emas. Kim zino qilsa, uni kiminidir zino qilinadi deganlar. Kiminidir foydasligi. Xo'p, savol bir ajib. Zino haqida so'rabdilar. Erim bor ayol bilan zino qilsa. Xo'p, bu hozirgi bizni tashkil solayotgan ishlardan bittasi shu zino, ya'ni nikohsiz erkak bilan nikohsiz ayolni bir-biri bilan bo'lgan munosabati oddiylashib ketib qolyapti. Kerak bo'lsa namozxonlarning ichida, jumaga keladiganlarning ichida ham zino qiladigan erkaklar bor. Qattan bilasan siz? Shabadan aman. Ha, 4 kishi guvoh bo'lmagungacha men uni hozir birortasini yoqasini ushlasam zinokorsan demadim. Yoqasidan ushlasan zinokorsan deyish uchun to'g'ri rostini aytganlar 4 ta guvoh kerak. Lekin shabadalar qanaqadir bildiradi-yu. Uchun azlar manzana zuniya bihi erkakni larzaga keltiradigan hadis mashin. Shunaqalar bo'lsa 6 quloqimiz bilan eshitib oling, biz ham 10 quloqimiz bilan eshitib olaylik. Toyingi shu ishni qilib qo'ymaydi. Kim zino qilsa, uni kiminidir zino qilinadi deganlar. Kiminidir foydasligi. Ko'zni ochib qo'yyapsizlar. Endi buni tavbasi juda qattiq bo'lish kerak. Bu qilgan ishiga umrbod yig'lash kerak va bu ishni umuman yaqiniga bormaslik kerak. Zino qilmayotgan yosh yigitlar bo'lsa, hali sodda tilga olganda do'ppisini osmonga otsin. Bizni diyonatimiz bilan olganda xursand bo'lsinki, zino qilmayotgan yigitlar eng iymoni baquvvat yigitlar hisoblanadi. Endi zino deganda faqat o'sha erkak bilan ayolni qovushishini tushunmaslik kerak. Rasululloh alayhi assalom ko'z zino qiladi, quloq zino qiladi, og'iz zino qiladi dedilar. Bilgani qarayotgan ko'z bilinki zino qilyapti. Begona ayol bilan zaruratdan tashqari holatda gaplashayotgan u zino qilyapti. Quloq zino qilyapti. Zarurat deganda mana aptekaga kirasiz, do'konga kirasiz, yoki idoraga kirasiz. Ayollar ishlayotgan bo'ladi. O'sha o'zimizni temada, o'zimizni mavzuda mo nima bo'ladi, qana bo'ladi, necha pul bo'ladi. Shu bo'lsa endi u inshaalloh u afu, endi uzr endi. Endi mana og'iz gapiradi, u zino qilyapti. Agar shulardan ham o'zini saqlayotgan yigitlar bo'lsa, Xudo rozi bo'lsin shunday yigitlardan. Eng iymoni baquvvat ummatim, shunday ummatlarim deb payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar.